Soladi. Ya'ni ketdi qayoqqadir. Qayoqqa ketdi? Ani kutilmaganda kelib qolish yomonda. Voy, блядь, eshik ochilib ketib qoldi, bo'ldi, bo'ldi. Блядь, ani kulib yuribdi. Dachada aylanib yuribdi. Nahot tashlab kerak? Yordam beringlar. Iltimos. Sardor o'zi katta, eshitasan? Manimcha, Sardorni olib kelgan. Yuring, to'xtang, yuring, yuring. Shoshma, shoshma, shoshma. Birinchi o'rinda вообще. Hamma eshiklarni yopib qo'yish kerak. Qanaqasiga yo'q, qanaqasiga bu eshikni ochib qo'yish mumkin? Maqsud, sandim hammasi. To'xtang, hozir Sardorga yordam berishimiz kerak biza. Tegmanglar, iltimos. Блядь, Sardor ovozi yana eshitilyapti boru. Va keyin biz Sardorni ovozi kelayotgan tomonga qarab bordik va Shu yerga keling, antradan qaraylik. Mana bu yerda, mana bu yerda. Hamma ko'raman uni. Do'stlar, yo'q, qarang, mana qarang. Sardor o'sha. Да, bu yuzma Sardor shoganimcha. Sardor? Sardor, shu yerdamisan?